Assalomu alaykum hammaga. Mana bizani o'sha Niva mashinamiz bitdi. Faralari ham mana mashin LED faralar qo'yildi, poворотniklar ham. Yo'q ham mana. Poворотniklar ham yuguradigan bo'ldi. Mashina lekin haqiqatdan zo'r chiqdi. Saka diskalari polni navorot, o'sha orqa faralarigacha mana LED faralar qo'yildi. Kurotgan bo'lsalar shim derski faralar. Audio akustikani ham eshitib ko'rsanglar bo'ladi. 96 pioner qo'yilgan. Orqasiga pioner D-klass kolonka qo'yib berilgan. Vashim mashina degan haqiqatdan zo'r chiqdi. Kimga kerak bo'lsa, kimga qiziq bo'lsa, bizning do'konga kelsanglar, shu yerda o'zida servislari ham bor, ustunovkalari ham bor. Hammasini joyida qo'yib, ishlatib, tekshirib olib ketasizlar. Pulinglarni behudaga ishlatmaysizlar. Bozordan narxi arzon qilib beriladi, ish sifati ham bozordan ancha yaxshi bo'ladi. Sog' bo'linglar.